Jannat va do'zax inson yetib boradigan oxirgi manzillar. Inson ulardan biri yetganidan keyin unda abadiy qoladi. Ahli sunna val jamoa e'tiqodida bu ikki narsa moddiy bo'lib, ulardagi narsalar ham ruhga, ham jismga oiddir. Ulardagi ne'matlar va azoblar ham jismga, ham ruhga beriladi. Dunyoda jismning o'zi rohatlanadi va jismning o'zi azoblanadi. Ruhga esa bu ikkisi ta'sir qilmaydi. Ammo jannat va do'zaxda boshqacharoq. Jannat va do'zax abadiy turadigan narsalardir. Ularga tushgan kishilarning qolishi ham abadiy bo'ladi. Faqatgina ba'zi osiy mu'minlar o'z qilmishlariga yarasha jazoni o'taganlaridan keyin do'zaxdan jannatga chiqariladi. Tahoviy aqidasida jannat va do'zax abadiydir, yo'q bo'lmaydi. Bas Alloh jannat va do'zaxni xaloyiqdan oldin yaratgan deyiladi. Jannat borligini inkor qiluvchilar ham topiladi, ammo uning borligiga yuzlab mutavotir dalillar bor. Qasamki Muhammad alayhissalom Jabroil farishtani o'zining asli suratida ikkinchi bor jannat chetidagi nilufar oldida ko'rdi. Jannat ma'vo ham o'sha nilufarning oldidadir. Najm surasi. Payg'ambar alayhissalom shunday deydi: Isro kechasida Jabroil men bilan yurib borib, Sidratul Muntahoga yetdi. Bas, uni men bilmagan ranglar o'rab oldi. So'ngra jannatga kirdim. Qarasam, uning ostonasi durdan, tuprog'i esa miskdan ekan deganlar. Yana boshqa hadislarida sizdan birontangiz o'lgan paytida unga ertayu kech joyi ko'rsatiladi. Agar ahli jannatdan bo'lsa jannatdan, ahli do'zaxdan bo'lsa do'zaxdan. So'ngra Alloh qiyomat kuni seni qayta tiriltirgunicha joying shu deyiladi deganlar. Qabrdagi hisobdan qutulgan mo'min bandaga shunday deyiladi: Osmondan bir nido qiluvchi bandam rost aytdi. Unga jannatdan joy to'shab beringlar. Unga jannatdan eshik ochib beringlar deb nido qiladi. O'shanda unga jannatning xushbo'y hidlari yetib keladi. U o'sha hiddan mast bo'lib, qiyomat kelganini sezmay qoladi. Jannatning ne'matlari ham jasad, ham ruh uchun atalgandir. Ba'zi bir toifalar aytganidek, faqat ruh uchungina emas. Bu haqiqatni anglash uchun Qur'oni Karimdagi jannatni vasf qiluvchi oyatlardan bir nechasini o'qishning o'zi kifoya qiladi. Masalan, Alloh azza va jalla G'oshiya surasida o'sha kunda bir chehralar ne'mat xursandligi bilan to'ladir deydi. O'sha xursand chehralar bu dunyoda iymon, ixlos bilan va ibodat, taqvo bilan o'tgan bandalarning chehralari bo'ladi. Alloh ularga bu dunyoda qilgan ibodatlari va amali solihlari mukofotiga jannat naimni beradi. Endi o'sha jannat ne'matlari shodligi ularning chehralaridan balqib turadi. Ular o'zlarining hayoti dunyoda qilgan ishlarini eslaydimi? Ha, albatta. Alloh jannat ahlini ular iymonlari, ixloslari, taqvolari, ibodatlari, amali solihlaridan rozi bo'ldi deb zikr qiladi. Xuddi o'sha qilgan ishlari Alloh tomonidan mukofotlangani uchun ham ular o'z ishlaridan rozi bo'ladi. Ya'ni dunyodagi qilgan ishlarini juda ham yaxshi eslaydi. Ular oliy darajali jannatdadir. Ular martabasi oliy darajali jannatda bo'ladi. Ular makoni oliy darajali jannatda bo'ladi. Ular noz-u ne'matlari oliy darajali jannatda bo'ladi. Ular quyida zikr qilinadigan oliy vasflarga ega jannatda bo'ladi. Ular shundoq jannatda bo'ladilarki, unda bekorchi gaplarni eshitmaslar. Jannatiylar jannatda so'kish, koyish, ozor, yolg'on, bo'xton, botil gaplarni, ko'ngillarni behuzur qiladigan bir og'iz so'zni eshitmaydi. Chunki bir og'iz bekorchi so'z ham rohatlarga xalal berishi mumkin. Jannatdagilar faqat yaxshi va yoqimli so'zlarni eshitadilar xolos. Bu tomondan bo'ladigan rohatlari ham oliy darajada. Bekorchi gaplarni, so'kish, itob, koyish, tahdidlarni do'zaxiylar eshitaversin. Ahli jannatning rohat farog'ati bu bilan tugamaydi. Ularga jannatda boshqa ne'matlar ham bor. Jannatda ular zerikmaydi. Chunki ertangi ko'radigan ne'matlari kechagisidan totliroq bo'ladi va avvalgisini unuttirib yuboradi. Jannatda buloqlar bo'lib, turli tuman o'ta lazzatbaxsh sharoblar bilan to'la. Lekin u sharoblar mast qilmaydi. Jannatiylar ana o'sha buloqlardagi sharoblardan mazza qilib ichadilar. Jannat sharoblarini ichish oddiy holatda emas, quyidagi oyatlarda vasf qilinadigan holatlarda bo'ladi. Unda baland so'rilar bordir va tayyorlab qo'yilgan qadoqlar bordir va saf qilib tizilgan yostiqlar bordir. Hamma yoqqa to'shalgan gilamlar bordir. Ha, jannat ahli baland so'rilarda, hamma yoqqa to'shab tashlangan go'zal gilamlarda, saf qilib tizilgan yostiqlarga yonboshlab olib, tayyorlab qo'yilgan qadoqlarda sharoblarni huzur qilib ichadilar, ammo mast bo'lishmaydi. Mazkur narsalar oxirat ne'matlaridan bir ko'rinish. Insonda tasavvur hosil qilish uchun bu dunyodagi ne'matlarga o'xshab vasf qilinyapti.
Aslida esa oxirat ne'matlari bu dunyodagi barcha ne'matlardan navi jihatidan ham, boshqa jihatlardan ham ustun turadi. Buning ustiga u doimiy abadiy ne'mat. Bu dunyoniki esa o'tkinchi va eskiradigan. O'ng tomon egalari. O'ng tomon egalari bo'lmoq ne saodatdir. Ular tikansiz bo'tazorlarda, tizilgan bananzorlarda, yoyilgan soya ostida, oqizib qo'yilgan suv ustida, tugab qolmaydigan va man etilmaydigan ko'pdan ko'p turli tuman meva-cheva ostida, baland ko'tarilgan ko'rpachalar ustidadirlar. Odatda bizning tilimizda ham kishining biror narsada serobligi bildirilmoqchi bo'lsa, falonchi falon narsaning ichida deyiladi. Xuddi shuningdek, o'ng taraf egalarining holatlari ham jannat nozi ne'matlari ichida degan ma'no so'z va jumlalar orqali ifoda qilinmoqda. Misol uchun, ser meva bananzorlardadir, ya'ni bananzor ichida, bananlarga ko'milib deyilmoqda. Iymonli va solih bandaning Alloh huzuridagi qadr-qiymati oshadi. Oxiratda esa jannatga tushishiga sabab bo'ladi. Jannatga tushganda ham u yerda abadiy qoladi. U yerda shunday qadr-qiymat, rohat, farog'at topadiki, boshqa joyga ko'chishni zinhor istamaydi. Alloh azza va jalla Sod surasida quyidagilarni aytadi: Bu biz sizga so'ylagan qissalar bir eslatmadir. Shak shubhasiz taqvodor zotlar uchun go'zal oqibat. Ular uchun barcha darvozalari lang ochiq mangu jannatlar bordir. Ular u joylardagi so'rlarda yastanib o'tirib, mo'l-ko'l, ya'ni xohlaganlaricha meva-cheva va sharob chaqirurlar. Va ularning oldilarida ko'zlarini nomahramga boqishdan saqlagan yosh va husnda tengdosh qizlar bo'lur. U zikr qilingan narsalar sizlarga hisob-kitob, ya'ni qiyomat kuni uchun va'da qilinadigan narsalardir. Shak shubhasiz bu bizning jannat ahliga ato etadigan rizq va ro'zimizdirki, uning uchun tugab qolish bo'lmas. Zikr qilingan o'sha narsalar Alloh taqvodor bandalarga beradigan jannati, rizqi. U rizq doimiy va abadiy. U hech qachon tugab qolmaydi. Jannat ahli jannatda charchamaydi, malollanmaydi, yeb ichganida to'yib ketmaydi. Ular u yerda bavul qilmaydi va hojat chiqarmaydi. Yeb ichganlari yengil mushk hidli ter orqali chiqib ketadi. Jannat ahli jannatda uyqusi kelmaydi va uxlamaydi. Chunki uyqu o'limdan bir parchadir. Alloh jannat ahlini endi o'limdan biror narsani totmasligini aytgan. Agar istasa uxlaydi, ammo u uyqu dunyodagidek charchaganda kuch to'plash uchun bo'ladigan uyqu bo'lmaydi. Jannatda kim nimani xohlasa bo'ladi. Masalan, jannatiy ba'zi ayollar farzand ko'rishni istaydi. Ba'zi jannatiy erkaklar esa dehqonchilik qilishni istaydi. Farzand ko'rmoqchi bo'lgan ayol agar shuni xohlasa, darhol homilador bo'ladi va 9 oy emas, bir necha soatda u tug'iladi. Ammo uning tug'ilishi dunyodagidek o'lim bilan olishish kabi bo'lmaydi. Dehqonchilik qilmoqchi bo'lgan erkak agar shuni istasa, u urug' ekadi. U juda ham tez unib chiqib sof mevalar beradi. Jannat ahli dunyoni eslashini aytdik. Jannatiylar jannat mevalarini ko'rib, bu biz dunyoda yegan falon mevalar-ku deyshadi. Ammo u dunyodagidan ancha mazaliroq va ta'mi ham boshqacharoq bo'ladi. Jannat ahli dunyoda chekkan mashaqqatlarni ham eslaydi va bundan qutultirgan Robbilariga hamd aytadilar. Jannatga eng oxiri kiradigan bir odam bo'lib, u dozoqda uzoq yillar qolib ketgan bo'ladi. Ammo qalbidagi ozgina iymoni tufayli jannatga bir kuni kiradi. Jannatdan unga eng pastki tabaqa nasib qiladi. Ammo o'sha jannatning eng pasti ham dunyoga 10 barobar keladi deyilgan. Alloh barchamizga nasib qilsin. Biz bilan qoling. Mavzu yoqqan bo'lsa, uni boshqalarga ham ulashib qo'ying. Ko'rishguncha.